Markaziy saylov komissiyasi tashviqot vaqtida ovoz sotib olishga va yolg'on ma'lumot tarqatishga qarshi qonunlarga o'zgartirishlarni taklif qildi. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasining raisi Nurjan Shayildabekova prezident O'rinbay Jeenbekov bilan uchrashuvda bildirdi. Shayildabekova saylov qonunlarida kamchiliklar borligini, nomzodlarni va partiyalarni moliyalashni ochiqlash va tashviqotlarni olib borish bo'yicha ham o'zgartirishlar kerakligini ta'kidladi. Davlat rahbari Qirg'izistondagi so'nggi prezident saylovi adolatli qonun doirasida o'tganini aytib, biroq saylov jarayoniga pulning ta'siri borligini bildirdi. Shu sababli u saylov vaqtida barcha nomzodlar uchun moddiy holatiga qaramay bir xil sharoit va imkoniyat yaratish maqsadida saylov qonunlarini yaxshilash kerakligini ta'kidladi. Bola tug'ilganda suyunchi yordam pullarini hisoblash ishini yengillashtirish zarur. Bunday topshiriqni premyer-ministr Sapar Isaqov maxsus ishchi kengashning yig'inida bildirdi. Davlat ro'yxatga olish xizmatining raisi Dastan Dog'oyev ma'lum qilishicha, suyunchi to'lovlar tizimini optimizatsiya qilish maqsadida fuqarolardan kelgan arizalarni to'liq elektron tizimini ishlanmoqda. Bundan tashqari, o'lka fuqarolariga suyunchi olishga arizalarni ko'rib chiqish bosqichlari haqida barcha ma'lumotlar ko'rsatilgan uyali raqamga SMS ma'lumot turida jo'natiladi. Hozirda barcha rayon ijtimoiy rivojlantirish boshqarmasida suyunchi pulini olishga arizalar yig'ilmoqda. Qirg'iziston Afrikaning 3 o'lkasi bilan bir qatorga chiqdi. Qirg'iziston fuqarolari uchun 59 davlatga vizasiz tizim tashkil qilingan. Reytingdagi o'rnini Qirg'iziston, Shimoliy Afrikaning Senegal, Kotivugar va Togo kabi 3 o'lkasi bilan bo'lishgan. Fuqarolari vizasiz 71 davlatga bora olgan Qozog'iston 65-chi o'rinni egallagan, Tojikiston bilan O'zbekiston 81-chi o'rinda. Ro'yxat boshida Germaniya turadi. Bu davlatning fuqarolari 177 o'lkaga vizasiz kira olishadi. Ro'yxatning eng oxirida esa 24 o'lkaga vizasiz kira oladigan Afg'oniston bor. O'tgan sutka ichida o'lka hududida 12 yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligi xabar qildi. Ma'lumotga ko'ra, Bishkek shahrining Aqqo'rg'on uchastkasidagi 2 qavatli konteyner va uning ichidagi to'shaklar, jihozlar, televizor va hujjatlar kuyib ketgan. Yong'inga yosh bolalarning o't bilan o'ynashi sabab bo'lgan. Xuddi mana shunday sabab bilan Aravon rayonining Oktyabr qishlog'ida 2 qavatli og'ilning tomi va 2 tonna somon, 1,5 tonna xashak, 200 makka jo'xori poyasi kuygan. Bundan tashqari Bishkek shahrida 1, Chuy oblastida 5, Jalolobod oblastida 2, O'sh oblastida 4 yong'in holati sodir bo'lgan. O'shbatken Isfana yo'lini kengaytirish uchun olingan ulush yerlar egalariga qaytarilmagan. Oqtatir qishloq hukumatidan o'tgan qismidan 20 kishining haydov maydoni surilsa, 10tasiga ijaraga yer berilgan. Qolganiga boshqa joydan yer berish va'dasi 10 yildan beri bajarilmagan. 2 sotuqdan 10 sotuqgacha haydov maydonlarini oldirgan mahalliy yashovchilarning murojaat qilmagan muassasasi qolmagan. Shunday bo'lsa ham aytilgan va'dadan umid uzishmagan. Ularning shikoyatlarini muxbirimiz tinglab qaytgan. Qamchibek Hajjayevning O'sh Botken Isfana yo'li bo'yida 30 sotix ulush yer bor edi. Uning 10 sotixga yaqini 10 yil avval yo'l uchun o'tkazib bergan. Sababi 2008 yili xalqaro e'tibordagi yo'l kengaytirilib, turar joylar bilan birga ekin maydonlari ham surdirilgan. O'shanda ulushlar uchun boshqa joydan yer berishni va'da qilishgan, biroq oradan 10 yil o'tsa ham yer maydonidan xabari yo'q. Yer yo'lga kirib ketganiga bugungi kunda bir 10 yil bo'ldi. 10 yil aralig'ida hech qanday bir hukumat tarafından cevap bulmadı da. Biz bayağında ile nalokların tövüp geletavuz. İş uşul çeğerada turganımızda nay eski alıp bir lugota bugota eşkanday yemez yok da. Kaydı uşun orduna hükümet bizde eşkanday bir kuru adamenle aldab kelyapti chinni aytganda. Bunday qilib yo'l uchun 20 odam 2 sotixdan 10 sotixgacha yerlarni o'tkazib berishgan. O'sha vaqtda 10 nafarga o'rta bo'z hududidan qayta bo'lishtirish jamg'armasi yer maydonlarini arzon narxda ijaraga bergan. Qolgani shu kungacha yer ola olmay yurishibdi. 12 sotix yer degan 4 sotigini yo'l bosib o'tgan. Shundan beri yer beramiz deb bermaydi. 7 ta hukumat almashdi. Он чекасыга биз терек эккенлек, ОЗК айтып биз төлөп беребиз, башка жерден жер беребиз деп шунтип ошуга кадерге жүрөт. Бир 10 жыл болуп калды. Улуш жер эгелери жерлерин кайтара алмастан бир нече маротиба махалли hükümetке ариза менен мурожаат кылышкан, амма şu күнгече натыйжа чыкмаган. Якын күндөрдө махалли hükümet сессиясына коюп хал этип берамиз деди кышлык hükümet рахбары.
Кейбирлери компенсация алган. Көпчүлүгү алынган эмес. Эми келечекте биз мал сессияга депутаттарга кайрылып, ошол албаган жарандарга башка жерден сунушулуп көрөбүз. Халк вакилләренең сүзләргә күрә, улыш йөре егәләре кышлак хөкүмәте дә Хайдау мәйданыдан йөр сорашмакта. Хәзерчә кайсы худуттан йөр берилеше номалым. Эслатып өтсәк, Ош Баткен Исфанай автоюлы Октатыр кышлак хөкүмәтедән 1 чакрым мәсафаны оралап үтәде. Ош шахрыда жамоат транспортлары тартипке келтирилмокта. Койда бузган хайдаучуларга мамури чара көрүлүп, 12 кичик автобус 1 айга, 17 кичик автобус 10 күнгө иштен четлетилди. Ош шахрыда 1 ай ичинде жол койдасын бузган 214 факт рохатка алынса, унун 59-ыны кичик автобуслар ташкил кылады. Бу хакта Ош шахар мэриясынын матбуот кызматы хабар кылды. Билдирүүгө көрө, шахар мэри Айтмамат Кадырбаевдин тапшырыгы менен 1 айдан бери жамоатчылык транспортларын тартипке келтириш ва жолоочуларды ташыштагы койдаларды сакташ бойынша рейд өткізілмекте. Чуй ва Ош облыс судларының вакалатлары тоқтатылады. Чуй облыс судының судьясы Индира Айтбаева ва Ош облыс судының судьясы Мамасалы Токтомушевның вакалатлары тоқтатылды. Тегішілі бұйрыққа президент Сорунбай Жээнбеков қол қойды. Судьяларының вакалатларыны тоқтатыш Қырғызстан Республикасы судьяларының мақамы хақыдегі конституциявый қонының 27-ші моддасы асосыда алып барылды. Фармон қол қойылген күндан башлап күшке кірады. Обхава хомисы Тойбас Савдо Маркезе. Торговая марка Тойбос – это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка Тойбос – это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка Тойбос. Это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий Халал» номер один в Кыргызстане. Торговая марка «Тойбос» – это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка «Тойбос» – это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка «Тойбос» – это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий Халал» номер один в Кыргызстане.